Taylash yo'q, xudoga shukr. Ha? Shona taylash yo'q. Shonani tashlatmayapti, xudoga shukr. Ha, shona yo'q. Bizlar ham yangi dorini sepib edik-da, shuni shonasini ko'rgani keldim. Oh, shona ushlashlari mana yangi dori sepganmiz. Yangi. Hozir bunda tupda 2 ta, 3 ta, 4, 5 talar bor ekan. Gul tashlashlar yo'q, shonasi yaxshi turibdi mana. Yaxshi ushlabdi lekin gulimizni tashlash, gul ajrashlari. Yangi dorimizda va sinab o'dik yangi dorilarni mana. Tekshirib yurdik. Yo, hosilga foydasi bor dorining, hosilga ham. Keyin mana bu asosiy tomirlarga juda ish beryapti-da, tomirga. Keyin o'suv nuqtasi bor-ku. O'suv nuqtasini o'stiryapti-da. Mana shuncha turgandi. Mana ichida turibdi. U yani